Tromblar nima uchun hosil bo'ladi? Tanadagi qon aylanishini dorilarsiz ham yaxshilash mumkinmi? Qaysi mahsulotlar qonni suyultiradi? Yurak xuruji yoki insultni oldini olaman desangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Ko'p odamlar duch keladigan muammolardan biri tanada qon ta'minotining yetishmasligidir. Bu qon tomirlari devorlarining o'zgarishi, yurak mushaklarining zaifligi va qonning quyuqlashishi natijasida kelib chiqadi. Qon zichlashgan sari tomirlar bo'ylab oqish tezligi sekinlashadi. Tromblar shakllanishiga imkon yaraladi. Qon tomir yo'llari yopilib, ishemik holat yuzaga keladi. Ya'ni qon aylanishi to'xtaydi. Nekroz yuzaga keladi. Bu esa o'lim deganidir. Agar bu holat yurak mushaklarida yuz bersa, infarkt, ya'ni yurak xuruji, bosh miyada bo'lsa, insult sodir bo'ladi. Tromb o'zi nima? Tromb yurak yoki qon tomirida hosil bo'lgan qon quyqasidir. Bu quyidagilar sabab yuzaga kelishi mumkin. Qon aylanishining sustligi, qon ivishining faollashishi, ba'zi tana qismlarida qonning qurib qolishi, jarrohlik amaliyoti yoki qon ketishidan keyingi asoratlar, qondagi glyukoza yoki xolesterin miqdorining yuqoriligi, tamaki chekish, semizlik, gipodinamiya. Tromblar qon aylanishining buzilishiga va jarayonning lokalizatsiyasiga asoslangan ma'lum bir belgilarning rivojlanishiga olib keladi. Qonning quyuqlashishi asosiy sabablardan biridir. Uning qanday belgilari bor? Qon quyuqlashgandan darak beruvchi doimiy belgilarga tez-tez va simillab og'ruvchi bosh og'riqlar, muvozanatni yo'qotish darajasidagi hushdan ketish holatlari, doimiy zaiflik, kuchli charchoq, mushaklar tonusining pasayishi, uyquchanlik, quloqlarda shovqin, oyoq-qo'llarning uvishib qolishi, terining quruqligi, soch va tirnoqlarning sekin o'sishi, depressiyaga moyillik, doimiy xavotir kiradi. Qon quyuqlashganini kesilgan shikastlar vaqtida qon oqmasdan sekin ajralib chiqayotgandan bilsa bo'ladi. Qon quyuqlashishining, ya'ni tromblar hosil bo'lishining oldini olish mumkinmi? Qon quyuqlashishi natijasida tana kislorod va energiya yetishmovchiligidan aziyat chekmasligi uchun birinchi o'rinda sog'lom ovqatlanishga e'tibor qaratish lozim. Faol hayot kechirish va yomon odatlarni tark etish kerak bo'ladi. Qon quyuqlashganda uning miqdorini kamaytirmay, aylanishni yaxshilaydigan qator mahsulotlar bor. Nimalar qonni suyultirishga yordam beradi? Qon yopishqoqligini kamaytiruvchi tabiiy vositalar quyidagilar. Oddiy suv. Kuniga 1,5 litrdan kam bo'lmagan miqdorda organizmni u bilan ta'minlash lozim. Baliqlarning dengiz va okeanlarda bo'ladigan yog'li turlari. Narxi hamyonboblardan iste'mol qilish mumkin. Skumbriya va sardine. Dengiz karami. Turli salat va taomlarga qo'shilganda juda foydali. Konservalangan yoki quritilgan holatda ham qo'llash mumkin. Grek yong'og'i va bodom tarkibidagi taurin sabab qonni suyultirish xususiyatiga ega. Sarimsoq. Qonni suyultirish maqsadida kuniga bir tishdan xom holda doimiy yeb yurish mumkin. Qon tomir devorlari va yurak mushaklarini ham mustahkamlaydi. Zarchava hamda zanjabil qo'shilgan ertalabki choy yoki kechki sut ichilganda qon tomirlarda quyqalar hosil bo'lmaydi. Anas tarkibidagi bromelin fermenti tromblar paydo bo'lishiga to'sqinlik qiladi. Borlarini ham eritadi. Moychechakli choy ayniqsa foydali bo'lib, trombotsitlar yopishqoqligini oldini oladi va tromblar kelib chiqish ehtimolini kamaytiradi. Pomidor tarkibidagi salitsilat, askorbin kislotasi va likopen moddalari qon aylanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Yangi uzilgan rezavor mevalar: malina, qizilcha va chernika tabiiy antioksidantlarga boy bo'lib, xolesterinni kamaytirib, suyuqlikni oshiradi. Qon suyulishiga sabab bo'ladi. Ushbu mahsulotlardan taomnomada tez-tez foydalanish infarkt va insult
tromboz va tromboemboliya kabilardan saqlanishni kafolatlaydi. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarni o'tkazib yuborishni istamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Doktor Uz kanalida ko'rishguncha.